Ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2025-yil 14-martdagi oila va xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq O'zbekiston Savdo-sanoat palatasi huzurida tadbirkor ayollar kengashi tashkil etildi. Savdo-sanoat palatasi Sirdaryo viloyati hududiy boshqarmasida tadbirkor ayollar kengashining mutasaddi vazirlik va idoralar, tijorat banklari vakillari hamkorligida sayyor qabuli bo'lib o'tdi. Unda viloyatimizdan 250 nafar tadbirkorlar va tadbirkorlik bilan shug'ullanish istagidagi xotin-qizlar ishtirok etdi. Muloqot davomida Sirdaryo viloyatida biznes muhitini yaxshilash, tadbirkor ayollarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ular faoliyatida uchrayotgan muammolarni bartaraf etish masalalari muhokama etildi. Xususan, murojaatlar tadbirkor ayollar tomonidan ish faoliyatini kengaytirish uchun joy ajratish, kredit olish, binolarni xususiylashtirish, bojxona muammolari kabi masalalardan iborat bo'ldi. Sayyor qabul doirasida 67 ta murojaat tinglanib, ularning har biri bo'yicha aniq chora-tadbirlar belgilab olindi. Tikuvchiman, 16 yildan beri tikaman. Shunga men o'z faoliyatimni kengaytirish maqsadida mashinkalar ko'paytirib, ustoz shogird olmoqchi edim qizlarni. Talabgorlar chiqqani uchun kengaytirmoqchi edim. Shunga hozir shu masala bo'yicha men murojaat qildim. Mashinkalar yetishmayotgani menga. Xudo xolasa hal qilib beramiz deyishdi. Barcha murojaatlar tadbirkor ayollar kengashi tomonidan nazoratga olindi. Tadbirkor ayollarni qo'llab-quvvatlash, ularga amaliy yordam ko'rsatish bo'yicha qator takliflar ishlab chiqildi. Har doim ham tadbirkor u ayol bo'lsin, u boshqa tadbirkor bo'lsin, to'g'ridan to'g'ri yo hukumatga, yo bankka, yo yana qanaqandir rahbar tashkilotlarga murojaat qilishi juda ham qiyin bo'ladi. Lekin tadbirkorlar kengashini joylarda o'tkazayotgan sayyor qabullari, har xil tadbirlari bu o'sha tadbirkor ayollar bilan yaqindan muloqot qilib, ularning fikrini, muammolarini o'rganib, hukumatga yoki qaysidir bir tashkilotlarga chiqazish uchun yaxshi imkoniyat bo'lyapti. Sayyor qabul ayol tadbirkorlarning biznesida ko'maklashish, ularning haq-huquqlarini himoya qilish, huquqiy va moliyaviy yordam ko'rsatish maqsadiga qaratilganligi bilan g'oyatda ahamiyatli bo'ldi. Savdo-sanoat palatasi Sirdaryo viloyati hududiy boshqarmasi hamda tadbirkor ayollar kengashi bilan hamkorlikda hududlar bo'ylab tadbirkor ayollar hamda sirdaryolik hamkasblar o'rtasida biznes hamkorlik borasida amaliy seminar tashkil etildi. Xususan, sirdaryolik hunarmand ustaxonasiga tashrif buyurib, ustaxona faoliyati bilan yaqindan tanishdi. Shuningdek, tadbirkor ayollar kengashi respublikaning har bir hududlaridan 2 nafar xotin-qizlarni Ra'no Eshimbetovning maktabiga o'qishga yuborish tashabbusini ilgari surdi. Tadbir doirasida tadbirkor ayollar kengashi Sirdaryo viloyatida joylashgan bir nechta ta'lim muassasalari hamda tadbirkorlik subyektlari faoliyati bilan yaqindan tanishib, duch kelayotgan muammolarni joyida ko'rib chiqdi. Bu ayollar kengashini tashkil qilgan avvalambor prezidentimizga kattakon rahmat. Ayollarga mana shunaqangi yengilliklar yaratyapti, ayollarga shunaqangi e'tibor qaratilyapti. Har bitta ayol ish bilan ta'minlanib, yanada ayollarni ko'proq jalb qilish, rasmiy ravishda fabrikalarga kiritish, muammolarni hal qilish, hunarlar o'rgatish va har bitta viloyatlarda, har bitta shaharlarda tajriba almashyapmiz va kimga qanaqa qiziq, kim qanaqa filiallar ochyapti, kimlar eksportlar qilyapti, hammasini mana shu yerda muammolar hal bo'lyapti. Shuningdek, tadbir asnosida Sirdaryo viloyati Yangiyer tumanidagi Kimyo texnologiyalar instituti Yangiyer shahar filialining yoshlar sanoat zonasi faoliyati bilan ham yaqindan tanishildi. Seminarda institut talabalari o'zlarini ixtirochi yosh tadbirkorlar sifatida shakllantirishlari uchun Savdo-sanoat palatasi hamda Kimyo texnologiyalar institutining Yangiyer shahar filiali bilan hamkorlikda yosh tadbirkorlar maktabiga asos solindi. Hozirgi kunda darsdan bo'sh vaqtlarni unumli foydalanish maqsadi robototexnika kursiga kelib qatnashaman va bu yerda o'zimga kerakli bilimlarni olaman. Kelajakdagi rejalarim robototexnika orqasidan, ya'ni hozirgi
zamonda eng rivojlanayotgan kasblardan biri hisoblanadi. Ya'ni buni orqasidan ham daromad qilsa bo'ladi, ham o'ziga qo'shimcha bilimlar orttirsa bo'ladi. Ta'kidlash lozimki, startap ixtirolarini yaratgan 50 nafar talabalar ushbu maktabda tadbirkorlik ko'nikmalariga, mahsulotlarning reklamasi, bozor qonun qoidalariga o'rgatilib, o'qish yakunida tanlov asosida eng yaxshi 3 nafar loyiha moliyalashtirilib, amaliyotga joriy etilishiga ko'mak beriladigan bo'ldi. Bundan asosiy maqsadimiz chiqindi kamroq chiqadi. Misol uchun dom sharoitlarida o'sha sharoitlarda chiqindi kamroq chiqish hisobiga ovqatlarimizni bemalol tayyorlasak bo'ladi. Bu yerda biz ikki xil ko'rinishda qilganmiz. Bu sho'ra mahsulotlari uchun, bu osh va qo'yiq ovqatlarimiz uchun bo'ladi. Va biz bunga nimaga ko'p to'xtalganmiz? Uzoq muddat saqlash bo'ladi. Bunga qo'rqmasdan vakuum sharoitida qadoqlangan 1 yil muddatgacha turadi. Agar ochilib yoki ochiq holda bo'lsa 6 oygacha turadi. Namlik miqdori hozir 12% gacha. Tadbir doirasida tajriba almashish, hamkorlik memorandumlari va kelishuvlari imzolandi. Bu respublikamizning sanoat salohiyatini yanada mustahkamlashga xizmat qiladi. Ixtirochisilar, sizlar juda qimmat tadbirkorsizlar. Oddiy tadbirkor emas, sizlar ixtirochi, yosh tadbirkorsizlar. Amaliy seminarning yakuniy qismida Tadbirkor ayollar kengashi tomonidan tadbirkor ayollarning faoliyatini, mehnatini rag'batlantirish maqsadida hamkor tadbirkor nominatsiyasi bo'yicha tashakkurnoma hamda esdalik sovg'alar bilan taqdirlandi. Ularning madaniy hordiq chiqarishi uchun milliy chiqishlar, kuy-qo'shiq hamda raqslar tadbirga yanada fayz bag'ishladi.